Hello hammaga. Bugungi videomiz shu rang kod astaminetrga chiqarib o'tganlar uchun zo'r lifehack. Videoni boshlashdan oldin obuna bo'lishingizdan chiqmasin. Buning uchun birinchi xuddi shu kabi erangelni tanlab olamiz va boshlaymiz. O'yinga go ketdik. Mana o'yinni ham boshlab oldik. Mana shu kartada mana shunaqa maxsus joylarga tusha olamiz birinchi o'rinda. Maxsus joylarga tusha olamiz. Mana tusha oldik ham. Keyin shunaqa sandiqlardan maxsus sandiqdan topib kalitni izlaymiz. Kalit chiqadi bitta sandiqdan, qaysidir sandiqdan chiqadi. Undan keyin g'orga borishimiz kerak bo'ladi. Hozir biz kerakli sandiqni topa olamiz. Mana kerakli sandiqni topa oldik. Mana shunaqa sandiq chiqadi. Oldidan jin chiqargan. Uni ichida shunaqa kalit beradi. Kalitni olib g'orga boramiz. G'orga borganimizdan so'ng g'orga kirib olishimiz kerak bo'ladi. G'orga kirib olamiz. Keyin mana shu joyga sakrab chiqib, mana shu joydan shu joydan bu tarafga sakrashimiz kerak bo'ladi. Shu yerga sakrab chiqishimiz kerak bo'ladi. Mana shu yerdan yerga sakrab chiqsa bo'ladi. Mana shu yerda bemalol yotib kaysalik qilib to'g'ontalikka kirib olsa bo'ladi. Zona bu yerga qisqarmagan holda mana bu sandiqlarni ochgandan keyin mana shu kartadan chiqib ketsak bo'ladi. Mana chiqib ham ketdik. Keyin kartani zona qisqargan bo'lsa markazroqga borib joylashib bemalol topishga harakat qilsak ham bo'ladi. Video yoqqan bo'lsa obuna bo'lishingizdan chiqmasin. Bundan keyin ham lifehacklar ko'rsatishga harakat qilaman.